ikkala bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi. Atiga 9 ot kuchlik motoblokni puliga agroservis do'konidan 17 ot kuchlik 1 yil garantiyalari bor Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan motoblokni xarid qilgan bo'lamiz. Aytib o'tganimda atrofda 9 ot kuchlik motoblokni puliga agroservis do'konidan 17 ot kuchlik motoblok 1 yil garantiyalari bilan, undan tashqari 5 qatorda 10 qator freza, ichida dokumentni, gulich-bulich hamma narsasini beramiz. Undan ham tashqari, agar shu videoga hoziroq bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib, omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda bonuslar bilan qilib beramiz. Bonusi qanday ekan deganlar uchun, do'konchiga shuna kiradigan bo'lsalaring, to'g'rida akala barabanimiz bor. Bu barabanimizning ichida ponisi instrumentlar qo'yib qo'ygan. Bu instrumentlar ko'rishinglar mumkin. Dori apparat, kulish nabor, drill, balgarka, svarka apparat, yog'lar, undan tashqari shurpa o'yinlar, zo'r-zo'rlardan akala ko'rishinglar mumkin. Ikkitadan batareykalari, undan tashqari Devalt, Makita firmalariki bor. Shulardan biri mutlaqo tekinga sizniki bo'lib qolish imkoniyati bor. Faqatgina sharti bor, shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib, hoziroq omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelib, istalgan turdagi motoblokni xarid qilishingizdan qat'iy nazar, do'konchiga shunda kirasiz-da, mana shu barabanni aylantirasiz. Bu barabanni ichida ko'rib turganingizda shuncha sovg'alarni mutlaqo tekinga qo'yib qo'yganmiz. Qanaqa sovg'a tushsa ham, mutlaqo tekinga sizga bonus sifatida qo'shib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, shu videoga bitta like bosing va kommentga kirib, hoziroq omad deb yozib qo'ying va bonuslarni zo'r-zo'rlardan yutib olish nasib qilsin. Undan tashqari videoni boshlay aytganimda, akala, atiga 9 ot kuchlik motoblokni puliga, unga teng barobar katta 17 ot kuchlik motoblokni beramiz. Albatta, starterli motoblok, oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan faralari, undan tashqari starterli kalitda zavod bo'ladigan modeli, yoqilg'i turlari ham benzin baki ham 5 litrli bo'ladi. Soatiga atiga yarim litrdan benzin rasxod qilib beradi akala. Yarim litrdan 7-8 grammgacha rasxod qilib beradi. Xo'p, motorlarni ko'rishinglar mumkin, 192F motori bilan jihozlangan, ot kuchi 17 ot kuchli, eng baquvvat motoblok mana shu bo'ladi akala. Svetlariga ham e'tibor beramiz, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Undan tashqari yorug'liklari ham juda ham zo'r, oq led faralardan qo'yilgan. Komplektga 5 qatorda 10 qator freza, undan tashqari tormozi, undan tashqari dokument kulich-bulich hamma narsasi va undan tashqari plus bonuslariga ham qilib beramiz akala. Narxi atiga 9 ot kuchli motoblokni puliga 7 300 000 so'm, albatta kami ham bor. Faqatgina shu videoga like tugmasini bosib qo'ygan bo'lsangiz, kelganingizda narxini bundan ham arzon qilib, suv tekin narxda qilib beraman. Undan tashqari plus bonuslargacha qo'shib beraman. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimni qoldiryapman, bemalol aloqaga chiqib, optim narxlarda 17 ot kuchli motoblokni atiga 9 ot kuchli motoblokni puliga xarid qila oladigan joyi, undan tashqari plus bonuslargacha, kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib qolasizlar.